Jannat ahlilarini sifatlari aytilganda ayrim kitoblarda aytilinadi. Jannat ahli Alloh subhanahu va taoloning jamoliga qaraydida uning go'zalligidan 50 ming yilga aqllaridan g'oyib bo'ladi. Xushidan ketadi, 50 ming yil yotadi o'ziga kela olmasdan. Inson go'zallikka oshiq bo'ladi. Go'zallikni yaxshi ko'rishlik insonda tabiatida bor narsa. Mana shu go'zallikka oshiqligi uni gunoh qilishlikka olib boradi. Tushunarlimi? Inson go'zallikka oshiq bo'ladi, mana shu go'zallikka oshiqligi uni gunoh qilishlikka yetaklaydi. Inson qachon Robbisiga osiylik qiladi? Yagona bo'lgan Robbisini tanishdan uzoq bo'lsa, Alloh taoloning go'zal ismlari va oliy sifatlaridan g'ofil bo'lganda, ayrim mahluqlarning go'zalligiga aldanib qolib, shunda Robbisiga osiylik qiladi. Bir ayolni go'zalligini ko'radida, unga mahliyo bo'lib, gunohga qo'l urib qo'yadi. Chiroyli bir imoratni ko'radi, shuni olay dedida gunohga qo'l urib qo'yadi. Chiroyli bir mashinani ko'radida, uni go'zalligini mahliyo qiladida, gunohga qo'l urib qo'yadi.